Thor Odin'ning o'g'li va momaqaldiroqlar hukmdoridir. Thor ulkan, sariq soqolli va qudratlidir. U Skandinav ilohlari orasida eng kuchlisi. Thor Mjolnir nomli mador kamarini taqqanida uning kuchi 2 barobar ortadi. Ammo Thorning ishlari chappasiga ketishi bilanoq u darhol o'gay ukasi Loki'dan shubhalana boshlaydi. Deya Thorni ta'riflagan yozuvchi Neil Gaiman o'zining Skandinav ilohlari kitobida. Salom Susambil ahli, bugun biz Thor sevgi va momaqaldiroq filmi haqida batafsil gaplashamiz. Mjolnirni hozirlang, biz Asgard saltanatiga yo'l olyapmiz. Darvoqa, ogohlantirib qo'yay, mazkur videomiz qiziq tafsilotlar va barra spoilerlarga boy bo'ladi. Iyul oyining boshida Marvel kino olamining momaqaldiroqlar ma'budi haqidagi 4-chi filmi katta ekranlar yuzini ko'rdi. Rejissyor Taika Waititi tomonidan suratga olingan Thor sevgi va momaqaldiroq filmi tanqidchilar va tomoshabinlar tomonidan nisbatan sovuq qarshilangan bo'lsa-da, mazkur film prokatni tormor qildi desak mubolag'a bo'lmaydi. Shu kunlarda men ham kinoteatrga borib, mazkur 1 soat 59 daqiqalik filmni tomosha qildim va aytish joizki, mazkur film barcha filmlar kabi bir qator salbiy va ko'plab ijobiy xususiyatlarga ega. Thor Skandinav mifologiyasidagi asosiy ilohlardan biri hamda ma'budlar va insonlarni turli mahluqlardan himoya qiladigan momaqaldiroq hukmdoridir. Thor oliy ma'bud Odin va yer ma'budasi Yordning to'ng'ich o'g'li. German tillari tarqalgan mintaqalarda payshanba kuni ham Thorga bag'ishlangan. Masalan, Thor's Day kunini bugun ingliz tilidagi Tuesday yoki nemis tilidagi Donnerstag so'zlarida ko'rsak bo'ladi. Qudratli Thorning komiks qahramoni sifatidagi debyuti uzoq 1962-yilning avgust oyida Journey into Mystery 83 raqamli komiksda bo'lib o'tgan. Uning mualliflari Marvelning otalaridan biri sanalgan Stan Lee, ssenariynavis Larry Lieber va rassom Jack Kirbydir. 2012-yilda nufuzli IGN nashri Thorni top 50 ta eng zo'r qasoskor reytingida 1-chi o'ringa joyladi. 2011-yilning mayida esa Thor 100 ta eng yaxshi komiks qahramonlari reytingida 14-chi pog'onani egalladi. Momaqaldiroq hukmdori haqida jami 4 ta mustaqil film ekranlar yuzini ko'rdi. Bu 2011-yilda suratga olingan Thor filmi, 2013-yilda ekranlarga chiqqan Thor 2 Zulmat qirolligi, 2017-yilda chiqqan Thor Ragnarok hamda 2022-yilda, ya'ni yaqinda taqdimoti bo'lib o'tgan Thor sevgi va momaqaldiroq filmlaridir. To'g'ri, tanqidchilar va tomoshabinlarning nisbatan past baholariga qaramay, Thor 4 yaxshi ko'rsatkichlarni namoyon qilgan filmlardan biri bo'ldi. Masalan, film taqdimot oqshomining o'zida AQShda 29 million dollar to'plashga muvaffaq bo'ldi. Kevin Feige va Taika Waititi hamkorligi bu gal ham yaxshi actionga boy filmni taqdim eta oldi. Thor sevgi va momaqaldiroq filmining voqealari markazida Marvel olamining ekranda ilk bor gavdalangan yangi qahramoni Gor yoki boshqacha qilib aytganda Gor ma'budlar qotili. Ushbu qahramonni iqtidorli aktyor Christian Bale qoyilmaqom tarzda ijro etdi. Film Gor va uning ochlik va tashnalikdan o'layotgan Sevgi ismli qizalog'i aks etgan sahnadan boshlanadi. Cheksiz cho'llar va quyosh jaziramasi bilan qoplangan sayyorada Gor o'z tangrisi Rapuga yalinib yolvoradi hamda cheksiz ibodatlar qiladi. Ammo uning quyosh tangrisiga qaratilgan barcha ibodatlari zoyi ketgani bois Gorning qizalog'i tashnalikdan jon beradi. Boshiga musibat tushgan Gor sirli ovozni eshitib qoladi va ovoz uni chorlayotganini anglaydi. Ovoz ketidan borib, Gor yam-yashil oazisga kelib qoladi hamda o'z ma'budi Rapuga duch keladi. Ma'bud Rapu dahshatli qurol, nekro qilich sohibi bo'lgan qotilni o'ldirib, bazm qilib o'tirgan edi. O'zga sayyoralik Gor qizi Sevgining o'limidan va ma'bud Rapuga bo'lgan
son sanoqsiz iltimoslardan so'ng uni topadi-yu xavsalasi pir bo'ladi. Uning ilohlarga bo'lgan ishonchi, hurmati va sadoqati nafrat, alam hamda jirkanishga aylanadi. Natijada Gor ilohlar qotili Nekra qilichni qo'liga olib, uning yangi sohibiga aylanadi hamda ma'bud Rapuni o'ldirib, olamdagi jamiki ilohlarni yo'q qilishga qasam ichadi. Qasoskorlar final voqealaridan so'ng Tor galaktika qo'riqchilari hamrohligida olamlar bo'ylab sayohat qilib, dunyo uni tog'asi emasligini anglagan holda o'zini tushunish hamda turli sayyoralarda zolimlarni yo'q qilish bilan mashg'ul bo'ldi. Lekin aynan mana shunday kunlarning birida Tor Gorning hujumiga uchragan sayyoradan ma'buda Sifning falokat signalini oladi va aynan mana shu nuqtada Tor Sevgi va Momaqaldiroq filmining syujet ketma-ketligi shiddat bilan rivojlanib boradi. Siz tomoshabin sifatida Marvelning ko'plab mashhur qahramonlaridan iborat jamoasi bilan qiziqarli sarguzashtga otlanasiz. Aytib o'tish joizki, Gor Marvel olami komikslarda paydo bo'lgan bo'lsa-da, uni juda ham eski qahramonlar sirasiga kiritib bo'lmaydi. Gap shundaki, ijodkorlar Jason Aaron va Asad Ribich Tor haqidagi komikslarni qaytadan yo'lga qo'yishni rejalashtirganlardan so'ng, salbiy qahramon sanalgan Gor 2013-yilning yanvar oyida Tor Momaqaldiroqlar ma'budi nomli yangi komik sahifalarda paydo bo'lgan. Christian Bale chindan ham o'z ishining ustasi. U o'z ishtiroki bilan har qanday Gollivud filmini durdonaga aylantirish va kino asarga masshtab bag'ishlash qobiliyatiga ega. Sababi u oz miqdordagi grim bilan ham filmda paydo bo'lib, tomoshabin qalbiga ham qo'rquv, ham achinish hissini soladi. Tomoshabinlar Christian Bale ijrosidagi bu qahramonga yuksak baho berib, uni Marvel olamining eng yaxshi salbiy qahramoni maqomiga loyiq ekanligini ta'kidlashmoqda. Rejissyor Taika Waititi so'nggi intervyularining birida Tor qismining ijodiy jamoasi salbiy qahramon Gorning tashqi ko'rinishini o'zgartirishga majbur bo'lganligini ta'kidladi. Sababi qahramonning ilk versiyasi Harry Potter franshizasidagi Lord Voldemortga nihoyatda o'xshab qolgan edi. Aytish joizki, Sevgi va Momaqaldiroq son sanoqsiz Marvel qahramonlari va ularning transformatsiyasiga boy. Masalan, yangi Torga aylangan olima va Torning mahbubasi Jeyn Foster, Galaktika qo'riqchilari, Asgard qahramonlari Valkiriya va Sif, Marvel komikslarda uchraydigan boshqa ilohlar panteoni va albatta Gladiator filmidagi Maximus roli bilan barchamizga tanish bo'lgan Russell Crowe ijrosidagi Zeus obrazi. Bu degani, agar siz Marvel olamining ashaddiy muxlisi bo'lsangiz, unda bunday qahramonlar to'plamidan quvonishingiz aniq. Mazkur filmda ma'budlar alohida o'rin egallagan. Sababi Thorning o'zi Gorga qarshi kurashish uchun qudratli shaharga tashrif buyuradi va uning aholisidan yordam so'raydi. Thorning maqsadi ma'budlardan iborat super jamoani tashkil qilish bo'lgan. Bu jamoaga avvalo Yunon afsonalari qahramoni Gerkules va uning otasi Zeus qo'shilishi kerak edi. Qolaversa Tor Misrning eng qadimiy ma'budi Amon-Rani ham o'z jamoasiga jalb etmoqchi bo'ladi. Zotan Marvel Oyritsiri seriali orqali Misr ma'budlarini kino olami uchun kashf etishga ulgurdi. Bundan tashqari Tor Marvel komikslarida uning qadrdon do'sti va hamrohi sanalgan qadimiy Amerika ma'budi Quetzalcoatlni ham Gorga qarshi jang qilishga chorlaydi. Bu ham bejizga emas, chunki Azteklarning ma'budlari Marvelning bo'lajak loyihalaridan biri Qora Pantera 2 da muhim rol o'ynashi kutilmoqda. Ammo Thorning bu chaqiriq va da'vatlari javobsiz qoladi. Chunki ma'budlar orasida hurmat va ehtiromga ega Zeus Gorga qarshi jang ahmoqlik ekanligini va urushsiz ham omon qolish mumkinligini Torga hamda boshqa ilohlarga uqtiradi. Ammo bu dialog yalang'och Tor hamda actionga boy jang sahnasi bilan yakunlanadi. Umuman olganda Tor Sevgi va Momaqaldiroq o'zining vizual yechimlari, ruhiyati,
kislotaga boy bo'yoqlari bilan 2017-yilda katta ekranlar yuzini ko'rgan Thor Ragnarok filmini juda ham eslatadi. Zero Thor Ragnarok filmining rejissyori ham Yangi Zelandiyalik ijodkor Taika Waititi'dir. Taika ekranda ko'zni qamashtiradigan ranglarni ishlatishni juda ham yaxshi ko'radi va buning o'ziga xos sababi bor. Chunki Marvel bu avvalambor komikslar olamidir. Komikslar esa rang-barang sahifalardan iborat bo'lishi hech kimga sir emas. Susanbel esa avvalo kino va fantastika haqidagi loyihadir. Shu bois videolarimizni obunasiz tomosha qilayotganlar bo'lsa, albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Chunki donishmand xalqimiz aytganidek, obunasiz kanalning oshi pishmas. Rejissyor Taika Waititi rok musiqaga ham alohida e'tibor qaratadi. Taika musiqa orqali filmning estetikasi va ovozali dabdavali bo'yoqlarini aks ettirishni xohlagan. Masalan, filmda Waititi'ning sevgan musiqiy guruhi Guns N' Roses ijrosiga Sweet Child O' Mine taronasi yangraydi. Rejissyorning ta'kidlashicha, bu qo'shiq aql bovar qilmas sarguzasht ruhiyatini tomoshabinga yaxshi yetkaza oladi. Filmning vizualizatsiyasidan ham ko'zni uzish nihoyatda qiyin masala. Ilohlar istiqomat qiladigan qudratli shahar manzarasi, soyalar makoni va boshqa sayyoralarning ko'rinishi mukammal tarzda ishlangan. Liboslar va dekoratsiyalarga ham gap yo'q. Biroq shunga qaramay, ko'pchilik muxlislar film grafikasidan ham negadir shikoyat qilishdi. Aytish joizki, Thorning o'zi film davomida kamida 15 marta kiyimini almashtiradi. Bu albatta kompaniya marketingi va o'yinchoq ishlab chiqaruvchilar uchun yaxshi topilma. Bundan tashqari, Thor Sevgi va Momaqaldiroq filmining titrlaridan so'ngi maxsus sahnalari bir film emas, balki butun boshli trilogiya debochasi bo'lib xizmat qilishi mumkin. Chunki Thor 4 filmining so'ngida Marvel muxlislarini bir emas, naqd 2 titr orti sahna kutmoqda. Aytish joizki, har ikkala sahnani ko'rish juda muhim. Chunki Marvelning so'nggi paytlarda chiqqan loyihalardan farqli o'laroq, bu titr orti sahnalar ma'no va mazmunga boy. Titrdan keyingi birinchi epizodda Thor tomonidan og'ir yaralangan va yashinni o'g'irlatib qo'ygan ma'bud Zevsni ko'rishimiz mumkin. U yarasini davolab, xizmatkorlar qurshovida yotibdi. G'azablangan Zevs Thordan qasos olish va uni o'ldirish haqida fikr yuritadi. Sababi Olimp tog'ining oliy hukmdori bunday sharmandalik va ommaviy xo'rlanishni shunchaga unutishi mushkul masala. Shu bois Zevs Thordan qasos olish ishini Yunon mifologiyasining va Marvel kino olamining navbatdagi qahramoni Gerkulesga ishonib topshiradi. Filmda Gerkules obrazini britaniyalik komik Brett Goldstein ijro etgan. Ammo bo'lajak filmlarda Gerkulesning Thordan qasos olishi dargumon, chunki komikslarda bu qahramon ijobiy bo'lib, aksincha Thorning yaqin do'stlaridan biri hisoblanadi. Titrlardan so'ng ko'rsatilgan ikkinchi sahna esa avvalgi sahnadan farqli o'laroq kamroq ahamiyatga ega. Unda final jang paytida saraton kasalligidan jon bergan Jen Fosterning Valhalla darvozasi oldida paydo bo'lishi aks etadi. Natali Portman ijrosidagi bu qahramon asli Asgardlik bo'lmasa-da, ammo Asgard farzandlari uchun o'lgani bois eng yuqori maqomga, ya'ni Valhallaga tushish sharafiga sazovor bo'ladi. Vikinglar jannatiga kiraverishda Jane so'nggi qasoskorlar filmida Thanos qo'lidan halok bo'lgan Heimdall bilan uchrashadi. Bu safar ham uni Idris Elba o'ynagan. Heimdall Jane Foster Thorga g'amxo'rlik qilgani uchun unga minnatdorchilik bildiradi. Demak, bu sahna ham bejizga suratga olinmagan. Biz Jane Foster bilan tamoman xayrlashmadik va u yaqin kelajakda bo'lmasa-da, Marvel olamiga qaytishi mumkin. Thor Sevgi va Momaqaldiroq filmi kameolarga g'ij-g'ij to'la filmdir. Xo'sh, kameo nima degani? Kameo bu bironta mashhur yoki muhim insonning, jumladan rejissyor yoki aktyorning filmning bironta epizodida paydo bo'lishidir. Masalan, Taika Waititi tomonidan suratga olingan qisqa metrajli filmdagi Thorning qo'shnisi Daryl'ni olsak, uni aktyor Daley Pearson ijro etgan edi. Biz uni Thor 4 filmida yangi Asgard
Asgard shahrining gidi obrazida ko'rishimiz mumkin. Qolaversa filmdagi cameo rolida mashhur aktyor Matt Damon va aktyor Chris Hemsworthning akasi Luke Hemsworthni ko'rishimiz mumkin. Ilohlar qotili Gorning Sevgi ismli qizini esa Chris Hemsworthning hayotdagi qizi Rose ijro etgan. Chris Hemsworthning boshqa ikkala farzandi ham bu filmda mini rollarni ijro etishdi. Bundan tashqari Thor Sevgi va Momaqaldiroqda Christian Bale, Natalie Portman, rejissyor Taika Waititi'larning ham farzandlari ko'rinish bergan. Xullas, tanish bilish degan narsa faqat o'zbeklarga xos narsa deb o'ylasangiz xato qilasiz. Thor Sevgi va Momaqaldiroq filmida tomoshabinlar e'tiboriga yangi Asgard shahri ham namoyish etiladi. Abadiyat urushdan so'ng tirik qolgan Asgardliklar bu makonga joylashadilar va Thor ularning qirolichasi qilib Valkiriyani saylaydi. Muxlislar avvaldan Thor Ragnarok filmida Mabut Odin vafot etgan joyni Norvegiyaning Tønsberg shahri ekanligini doimo taxmin qilib kelishgan. Bu shahar va munitsipalitet Norvegiyaning eng qadimiy shaharlaridan biri, ya'ni u real hayotimizda mavjud. Thor filmlar turkumining birinchi qismida Odin va muz gigantlari o'rtasidagi qonli urush ham aynan mana shu shaharda bo'lib o'tgan. Qolaversa aynan Tønsberg shahrida Kapitan Amerika filmidagi yovuz qizil boshchanoq Abadiyat toshlaridan birining moddiy ko'rinishi sanalgan Tesseract kubini topadi va aynan shu yerda Thor va Valkiriya yangi Asgard shahrini barpo etishadi. Xulosa o'rnida nima deyish mumkin? Rejissyor Taika Waititi action va ranglar qorishmasdan iborat yaxshi film yarata oldi. Mazkur filmni muhtasham asar deb atash qiyin, lekin qora va oq rangdagi jang sahnalarining rang-barang shaharlar bilan keskin farqi sizni chindan ham Marvelning uzoq olamlariga chorlaydi. Tabiiyki, film Taykaning hazillariga ham boy, yuqorida aytib o'tganimdek, Ragnarok filmidagi kabi. Ba'zida chindan ham kulgili, ba'zida esa afsuski ortiqcha. Ko'pchilikka va menga ham Thorning quroli sanalgan Grom Sekira yoki Gumbur Oyboltaga jon ato etilganligi yoqdi. Hozircha film Marvel kino olamining umumiy voqealiklariga jiddiy ta'sir qilmaydigan qo'shimcha ilovaga o'xshaydi. Thor Sevgi va Momaqaldiroq filmini mukammal asar deyish qiyin. Bu film ko'proq inson qadr qiymati, muhabbat, jasorat va yaxshi sarguzashtlarga boy hikoyadir. Sizning Momaqaldiroq ma'budi haqidagi fikrlaringiz qanday? An'anaga ko'ra o'z o'y-xayollaringiz bilan o'rtoqlashishni unutmang. Sizdan esa fantastik like, fantastik obuna va o'zingizga o'xshagan fantastik izohlarni kutib qolamiz. Bu Susanbel loyihasi edi. Navbatdagi videolarda ko'rishguncha, xayr.